Sizlar bilan man Speaker Forza Grow yangisini o'ynayman va bu juda zo'r mod ekan. Buni bilasizlar, odatiy mod. Mana o'ziga qo'yib qoldim man. O'ziga kirsam unga. Chalpak bo'ladi. Mana mashisiga juda qoyil qo'yganman, bilasizlarmi? Вообще, качок shuncha mod. Va mana buni qaranglar, mana bu modni. Hozir mana shuni qaranglar, mana shuni yoqsa 200 ta bot bo'lib qoladi. Man bunga вообще qoyil qoldim, bilyapsizlarmi, obunachilar, вообще bomba ekan boru. Yo, men xitoyskisida olaman, 1 litrlik bor-ku. O'ynaymiz va bizga qaysi kengroq zona kerak bo'ladi? Mayli, man hozircha house tanlayman. Qanday bir 200 ta bot bilan o'ynayman. Okni bosamiz, okni bosganimizdan so'ng kutib turamiz. Mana bir kishiga o'zim 200 ta bot ko'ryapsizlar, mana. Shuncha bot. Mana hammasi bot ekan, menga juda yoqyapti bular, bilyapsizlar. Shuncha bot bilan o'zim qanday o'ynayman, shunga hayronman. Shuning uchun man hozir настройкамni o'zgartiraman. Lekin bomba ekan boru. Ammo strana nimani qo'shib sepib dozani kuchaytirib bersang yo'q bo'lar ekan. Yo, bu yerda pecha yo'q. O'tlar yo'q. Jon o'tlar, ko'ti qizil o't, nima. Aka, Madina. Madina aka. Bo'ldi. Hozir man bitta Tur, mama. Yantag'am borda shu bu yerga kelganda yantaqdan kuydirib tashladi. Hozir man bitta modda qolamiz, obunachilar, вообще bomba. Mana 100 taga 101 ta. Shunchasi. Вообще молодец, obunachilar, вообще qoyil qolyapman man shularga boru. Shuncha inson bilan o'ynayapman, qarayapsiz, ko'ryapsizlarmi? Lekin bu chet telefonni qotirib qo'yar ekan. Eplashni iloji yo'q-da buni. Mana ko'ryapsizlar. Hozir men bitta mod yog'aman. Hozir tepasiga chiqib olamiz. Ertaga targa aytarsan yana sen. Mana shu mod bo'lishi kerak. Vaqt bo'lsa. Mana ikki modga o'tkazamiz. Telefonni qotirib tashlabdi вообще. Obunachilar. Вообще telefon qotyapti. Man Jek Koreyda o'ynayapman. Qolganlarki uncha munchasiga qotamaydi. Men mo'llasin. Mo'lla mana nima? Qancha tuyasan? Shunchasini o'ldirib tashlayapman. Obunachilar bo'ldi, qilaman, man kanalimga obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'yinglar, bo'pti, xayr.